Ras qo'y deb turasizlar. 1 yoshi 9 oylik bola. Mushuni ko'rsatsam 1 yoshi 9 oylik bola miyav deb turibdi, miyav deb turibdi. Oyi, ada deb turibdi. Hamma narsani gapirib turibdi, ras ekan. Ras qo'y deb turasizlar. Şu an siz 1,5 oy depressiya belgilagan. Keyin buni yerga yotib ishqalanish borda, yerga yotib oladi. Xo'p, disk analizmi bor. Bilmayman nima. Hop keyin ishqalan bo'lgandan keyin terlab ketadimi? Yo'q. Ha, prosta Shunday ishqalanadi. Tur desak, bunday qilib indamasa ras turib ketadi. Lekin indamay qolsa ishqalam terlab ketishlari unaqa narsalar yo'q. Terlab ketmaydi. Oyisi, mana mashinalarni qarang, hammasini maqsadli o'ynab turibdi. Said Abbos, voy jonimsan sen, tillasan, qarashlaringdan sani. Hamma narsani bilib turgan bolani, misol uchun to'g'ri, bolangiz voqli tug'ilgan ekan, 32 haftalik tug'ilibdi. Ozgincha tengdoshlardan orqada qolish bor. O'zi ko'pincha voqli tug'ilganlar aytadi-ku, yani bu hali yetib olmagan deymiz-ku, hali o'zini 2 oy, 3 oy zapasi bor deydani, kattalar qo'pol qilib yetganda, chunki onasini qornida yashamagan 2-3 oyini bu yoqqa qo'shib olishadi-da. O'shanaqa deganda ham biroz orqada qolishi bor, lekin bu bola hech qanaqa ras emas. O'sha qo'li bilan 1 yoshi 9 oylik bola shuni ko'rsatib turibdi, to'g'ri. Lekin misol uchun men olma bilan nimadir qo'yib qo'yaman, ikki xil narsani qo'yaman. Olma bilan nokta. Qaysi biri olma? Olma bumi desam ko'rsatmaydi. Olma bumi desam farqiga bormaydi narsalar. Voy xudojon, oyisi 1 yoshi 9 oylik, 32 haftalik tug'ilgan boladan siz matematika so'rayapsiz hozir. Ikkita narsa. Ko'pchilik yo'q internet